Oilali ayollarga shilqimlik qilayotgan erkaklarga fikringiz? Faqat haqorasiz. Endi haqorat boshqa bo'larmikan? Bunaqa erkaklar hamma qatlamda bor. Usta, birovni uyda ishlayapti. Uyda bekasiga qarashlik uning uchun mutlaq mumkin emas. Hurmatli taksistlar, agar sizga chiqqan mijoz ayol kishi bo'lsa, shu ayolni savolga tutishligingiz, men buni qo'rqmay aytaman va bu gapim uchun javob beraman, sizga harom. Olayotgan pulingizni halollab ol. Gapirmang. Ayniqsa Yandexdan urganlar. Bo'ldi, indamay keting. Manziliga olib boring, to'xtang. O'zi tushib qoladi. Taksistlarni ham hammasi emas, ustalarni ham hammasi. Janjalga aralashib, haligi yarashtirishga harakat qilganlarimizni aytayapman. Afsuski bunaqa holat juda ham ko'payib ketdi. Ayniqsa taksistlar. Ayniqsa taksida, to'g'rimi? Bir qo'shnim ayoli taksi chaqirgan. Maktabga borib bolalarni olib qaytib kelishgan. 50 yaqinlashgan taksist keldi deyapti. Farzandlardan nechta? Eringiz nima ish qiladi? Gaplashib ketaylik. Shu darajaga borganki, eringiz o'zi yaxshimi, sog'lommi? Erkak bilan ayolni faqat o'zlariga tegishli bo'lgan to'shak mavzularni ham aytavergan. Ayol majbur bo'lgan eriga telefon qilishga. Oqibati nima bo'ldi? Haligi taksistni urib dabdalasini chiqarib tashlagan. Endi yoshlarini-ku umuman aytmang. Chiroyliroq qiz chiqib qolsa, chiroyliroq ayol chiqib qolsa bo'ldi, gapga tutaveradi. Niyat buziladi. Niyat buzuq. O'sha erkakni yo ayoli, yo qizi, yo singlisi, yo onasi, yo opasi bilan albatta shunaqa hodisa bo'ladi. Bo'lmasdan qo'ymaydi. Yo'q.